Asran da deb merosdan mahrum qilishlik. Sub ketmaydilar. Onamni o'zim ko'mdim, qizimni boshimdan. Uysiz qoldirishlik qanchalik to'g'ri? Boratgan joyimda. Insoniylikka xosmi? Vijdon degan narsa bo'lishli, u ham ayol kishi-ku. Mana, onam bunga uy qilib bergan uchun mana ko'rlash kerak emas. Assalomu alaykum effekt o'z kuzatuvchilari. Bir yetimni boshini silab, uni voyaga yetkazish savobli ish albatta. Lekin onasi vafotidan so'ng xolalari tomonidan asranda deb merosdan mahrum qilishlik qanchalik to'g'ri? Mayli merosdan ham mahrum qilishar, lekin bir yetim qizni ko'chaga chiqarib, uysiz qoldirishlik insoniylikka xosmi? O'zi voqea aslida qanday bo'lgan edi? Shu va shu kabi savollarga Munisa Abidova bilan bo'ladigan navbatdagi suhbatda javob topamiz. Bugungi murojaatimiz shu haqda. Munisa, o'zi bizga murojaat qilishingizga asosiy sabab nima bo'ldi va sizni hanuzgacha qanday muammolar qiynab kelmoqda? Shular haqida batafsil to'xtalib o'tsangiz. Men ismim Munisa, hamdaman dedim. 23 yoshdaman. 98-yil 1-sentabrda Toshkentda tug'ilganman. Murojaatimda asosiy sababi xolam uyimizni o'zining nomiga o'tkazgandan keyin meni sudga bergan fuqarolik sudiga meni uydan chiqartirish va uni uyga kiritish to'g'risida. Meni boradigan joyim yo'qdi. Agar boshdan aytadigan bo'lsam, shu 2020-yil 27 yanvar kuni onam uyimizni, hozirda yashab kelayotgan uyimizni xolamga vasiyatnoma qilib berganlar. Vasiyatnoma qilib berganlar, endi bilmadim, u xohlab qilgan bilan onam xohlamasdanmi, majburlashganmi yo'qmi, unisini bilmayman, lekin qilib berganlar. Keyin 6 oymi, 7 oydan keyin o'sha 2020-yil 18-sentabr kuni onam COVID'dan o'tib qoldilar. COVID'dan o'tdilar. Keyin shu xolam 29-noyabr kuni 2021-yil uyi o'zlarining nomlariga o'tkazib oldilar. Endi sudga berdilar. 25-yanvar kuni sudimizda bo'lish kerak, mart kuni. 25 mart kuni sudimizda bo'lish kerak, ya'ni meni uydan chiqartirish, uni uyga kiritish. Men boradigan joyim yo'q. Men onam men kichkinaligimda asrab olganlar. Yaqinda bu narsani bildim. Shu kichkinaligimda shu asrab olganlar meni. Oyingiz bilan munosabatlaringiz yaxshi bo'lgan demak, to'g'rimi? Ha, yaxshi. Chunki qo'shnilaringizdan bildirgan fikrlardan ham ko'rishimiz mumkinki, ular aynan siz va oyingiz o'rtasidagi munosabat iliq bo'lganligini bildirishgan. To'g'ri, shunaqa. Onamni o'zim ko'mdim, qiz bola boshimdan o'zim unaqa shu nomiga o'tkazgan xolam, opam, hech kim keyin emasdi. Ular o'zim ko'mdim o'yimni. Endi men bundan oldin hokimiyatga ham inson huquqlari bo'yicha ombudsmanga hamma joylarga murojaat qildim. Ya'ni mana shunaqa vasiyatnoma bor ekan. Chunki bundan oldin vasiyatnomani bilganimda xolam bilan kelishmoqchi bo'ldim-da, nima qilamiz endi bu yog'iga aytsam, kelish niyati yo'q. Ya'ni meni shu ko'chaga chiqazib farqi yo'q ekan ularga, ya'ni xohlagan joyiga, u uyi menga nima deydi, bo'lib berish yoki uy bilan ta'minlash nimadir niyati yo'q ekan. Qayerga borsang, borur degan anaqani aytiladi. O'shanga keyin shu hokimiyatga murojaat qildim, mahallaga, hamma joyga murojaat qildim. Endi ularning shu javob xatidan ya'ni hozir unaqa arzon uylar yo'qligi, hozir uy bilan ta'minlanishga ishonmasligini aytishdi. Endi agarda xolam anaqa qilmaganida, endi agar oyim vasiyatnoma qilmaganlarida, menimcha
Agar meni olmaganlarida ham davlat shundoq ham uy bergan bo'lardi deb o'ylayman. Xolam ham kelishmoqchi emasdi, endi bilmayman shu meni mancha asrab olganlari uchun meni shunaqa nima deydi, oila a'zosi deb qabul qilmayapti deb o'ylayman. Chunki opam bilan yaxshi xolam. Opam oldimdan bilan ham yaxshi edi. Shu nima deydi? Xolam bunaqa qilgan bilmadim. Yaxshi munosabatda edi-da, oyim bilan, opam bilan endi bilmadim. O'zi oyingiz va xolangiz o'rtasidagi munosabat qanaqa bo'lgan? Aynan. Nima uchun bunaqa hanuzgacha o'sha oyingiz vafotidan keyin sizga yomon munosabatda bo'lishga asosiy sabab nima deb o'ylaysiz o'zi? Shu menimcha mana asrimonli ishlanligi bo'lsa kerak, chunki oila asosida masligim bo'lsa kerak. Hijob o'raganim bo'lsa kerak, chunki har bitta joyga murojaat qilishsa, men shu hijobimni gapirishadi. Hijobimni gapirishadi, bu hijobga kirmagan, bu unaqa. Endi u ancha demokratiyada yashaymiz-ayu, unaqa nima deydi, hamma o'zining xohishiga qarab unaqa qiladi. Alloh so'ygani uchun men hijob o'radim-da. Shunaqa. Demak, hozir uyni olib qo'ydingiz bo'lsa, siz ko'chada qolasiz. Ko'chada qolishga joyingiz yo'q. Boradigan joyim yo'q. Zapros ham berganmiz, ya'ni o'sha uy meni nomimda hech qanaqa boshqa turar yoki noturar uy joy bor yo'qligi to'g'risida zapros ham berganmiz, ya'ni yo'qligi to'g'risida nima ham javob xatlari ham bor, xullasi kadastrda. Ya'ni haqiqatdan boradigan joyim edi. Men prosta o'z zo'r o'tiribman, chunki shu kungacha anaqa deb o'sha. Prosta onam olganlarda shuncha ko'rgilik bo'lmasdi. O'ylayapmanda. Mayli ming vasiyat qilganlarida ham man bu vijdon degan narsa bo'lishi kerak, u ham ayol kishi-ku, uni ham farzandi bor. Mani onam bunga uy qilib bergani uchun mani xo'rlash kerak degan emas-ku. Man o'sha yerda yashayapman, o'sha yerda propiskadaman, ketib kelib kelmaganman-da. Shunga davlatimiz shuncha hammaga yordam beradi, ko'rasiz-da. Imomdaqa nimalarni ko'rib achinib ketasiz-da o'zingizga. Ikkinchi yildan beri yashab kelasiz bunda, demak to'g'rimi? 2000-yildan beri 12-chi yildami, yundami olganmizda shu uy. Men kichkina edim-da, u paytda shu odam shu yerda yashaganmiz. Doimiy propiskangiz bor unda. Hujjatlarim ham bor, nuqsi beraman. Hammasi bor, deb yozilgan. Propiskadan chiqib ketmagan, shu yerda yashab kelganman. Shu yerda yashaganman. Shunaqa. Hozir siz endi nima xohlayapsiz? Masalan, o'sha uyda qolishnimi yoki vasiyatdanmi yoki nimadan? Shu endi u uyda qolsam ham baribir menimcha nima deydi, meni yashattirmaydi. Qonun bo'yicha baba uni uyga kirgizadi-ku, lekin birga yashayolmaymiz, chunki uni xarakteri, xonamni xarakteri juda ham og'ir deb bilan yashab bo'lmaydi. O'shaning uchun menimcha men sotdan ham so'rayman. Meni menga hatto bir xonali uy bersin yoki o'sha bir xonali uy pulini bersin. Men o'zim topib olib nima qilaman. Hisobman vatanim bo'lishi kerak-da, qanaqadir nima deydi, boshpanam bo'lishi kerak. Ko'chada anaqa yurmayman, ko'p qiz bolaman, hali turmushga chiqmaganman. Boradigan joyim yo'q-da, ko'chada qolmayman-ku. Hozir nima ish bilan bandsiz o'zi? Men xususiy korxonada ofis menejer bo'lib ishlayman. U ijaraga chiqib ketay desam ham endi ijarada qancha yashayman? Ijarada yashash ham oson emas-da.
oylilim yoqa katta bo'lmasa. Oyligim kamroqda aslida o'shuning uchun. Ijaraga anaqa. Ijaraga yetkazsam ham oziq-ovqat nimaga yetkaza olmayman. O'shuning uchun meni odam ustidan kasal bo'lib qolishi bor, boshqa bor. Dori darmonga keyin ketib qolishlar. Chunki keyin qiynalib qolaman ijaraga, juda ham qiynalib qolaman chunki ijarada shu xolam uyga kelib, uyi nomiga o'tkazishdan oldin uyga kelib, meni chiqazib yuborishganda 40 ming kelgan. Demak, bu holat avval ham bo'lgan. Uyga 40 ming kelib, kelgan, shu meni chiqazib yuborgandan keyin 10 kundan keyin nomiga uyni o'tkazib yuborganda o'shanda men ijarada yashadim. Ijarada yashash qanaqaligini bilaman-da, qiyin-da juda ham. O'shaning uchun nima deydi? İçeride yaşayış bulmuyordu bende. Tabi o zaman bana ayırlaşmamın böyle çıkıyor edip oynayın. Demek ya bir konu ya ki o ya diye bir şey yapıyor şu ünlü pülü değişimi. Oklayabilirsin sen sana. Şuna kan. Ne kadar çünkü damlet yarımın bir mahcumuz. Hakim etki, mevzu tıklayma, yarımın bir mahcumuz. Şuna kan. Fakat yine yanında yerde geldik. Ertaga beradigan suddan umidimiz bor. Umidim shu suddan, ya'ni odilona qaror chiqarib, shu menga uyimni ta'minlab bersa, endi uy bilan ta'minlab bersa, men chiqib ketaman degan. Agar ta'minlab bersa, ta'minlab bermasa, endi bir ma'no.